Salom do'stlar, sizlar bilan bugun men yana Farhod. Bugun sizlar bilan e'tibor yo'natiki, mayli. Bugun sizlar bilan qotillar topishmog'i uchinchi qism olamiz. O'tgan qismda esinglarda bo'lsa, ikkinchi qismda vaqtimni olishgani bilan endi bo'lsa hozir vaqt olmaydi deb o'ylayman. Agar video yoqsa like va obuna bosib qo'yasizlar. Kimdir bir donagina obuna tugmasini bossa, nima bo'lishini hamma biladi. Men 1 soat, 2 soat qilib ham video olaveraman. Xohlaganlarcha tomosha qilasizlar. Okey, unda hozir o'yin boshlandimi yo'qmi? Men o'yin boshlamayapti. Yoki Wi-Fi qotdimi ya? Yo, nima bu? Bo'la. O, pampers. O'yin boshlanadi bugun. Erib ketdim. Bela game modes, playing house. Voy, voy, yo, bor, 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 voy. Voy, yordam! Voy, nima bu qochish o'yin nimaga boshlamayapti? Bola meni orqamdan ujus qilyapti. Nima bu? Voy, tilni qaranglar. Mayli, o'yin qachon boshlanadi? O'yin boshlanmasa hozir men mana bitta game modesdan unaqa qilich, shunaqalarni qilich va sharaf bekitadigan shunaqa qilamiz. So, when is round starting? Mayli, hozir biz game modlarni tanlaymiz. Men mana shuni tanlayman. Endi bo'lsa hozir biz murder tushsa qilichni, sharaf tushsa pistoletni berkitib o'ynaymiz. Odamlarimiz ham ko'rinmaydi, odamlar. Hattoki unda qilichlarimiz qayerda turgani ham ko'rinmaydi. Okey, yana boshlandi. O'yin mana aytganda odam bunaqa bo'ladi. Boshqalar odami mana. Kimda qilich bor, kimda pistolet borligi bilmaydi, lekin o'yin tugaganda esa mana. Mana skillari ham turaveradi. Qilich, qirol. Okey, hozir o'yin tugashini kutish kerak. Men o'yin tugagandan keyin biz o'ynab ko'zimiz qilib qiz bola tushib qolamiz. Men bekinmas, hozir vaqt ketadi yana. Mayli. Mana shu yerda turibdi, ko'rmaysan-i? Lekin boyaga semiz pampers bor, nima guldiroq. Ana shu yerda bunday yurasan, tepaga chiqsang, ana shu yerda bekin turibdi. Yana bir but ekanda. Agar yana vaqt oladigan bo'lsa, 4-qismini chiqaraman. Mana bu qimlash boshlayapti. Yana bekinmoqda. Zebra ekanda. Agar yana vaqtim oladigan bo'lsa, 4-qismini ham chiqaraman. Menga ishonaveringlar. Men bunaqa vaqtim olsa, g'alati chiqsa, men bunaqa qismlarni qoldiradigan emasman. Okey. Tezroq bo'lsa bu vaqt tugadi. Oh, mana nihoyat ana vaqt tugadi. Endi bosasiz o'yin boshlanadi. Off, men effektim bor, lekin bu nima qilishim bilmayman, hech nima qilmaydi. Okey, klassik. Hop, zerikdim. Tezroq o'yin boshlansin. Bundan ham o'yin boshlanmaydi shekilli ya. Mana boshlanyapti. Emas, hotel tanlaymiz. Hotel, mehmonxona tanlaymiz. Okey, bolalar. Menga sherifmi, murdermi, tusharmi, yo bilmadim. Indoket o'lgidek yomon ko'raman. Yo, amma nimaga qiz bola? Nimaga bu qiz bola? Mayli, u o'zi tanlamaydi ya. O'zi tanlagan deydi odam. Nimaga qiz bola? Men qiz bola emasman-ku, bolalar. Bolalar, sizlarga shartim bor. Bir do'stim bor, lekin unda haq Murder Mystery haqiqiy ochilmagan, qulf bloklangan unda. Shuning uchun Modli King Mystery deganda do'stim bilan birga bir serverda jang qilmoqchimiz. Kim ko'rmoqchi, kommentga yozinglar. Agar chiqsin deganlar chiqaramiz. Agar kommentga hech kim yozmagan bo'lsa chiqmaydi. Yo'qol! Voy, meni o'ldirmang, men senga hech nima qilmadim. Ya! Nimaga yurib, и boshimdagi nuqta nima? Qizlarda shunaqada, qizlar shunaqa bo'ladi. Lekin obunachilarimdan qiz bola bo'lsa. Ye, ko'rinib turibdi-ku sochingiz. Assalomu alaykum. Mana yerda murder asabga o'ynab yuribdi. Eh. Menga murder tushsin. Hammalarga o'rgangan qilaman. Hammalarga o'rgangan emas. Hammasini uyga admin qilaman. Shu gapni anchadan beri ishlatmay qo'ydim. Ko'p videolarda ko'p ishlatardim. Murder qayda yuribdi? Necha kishi bor rozi murderdan tashqari? Hop, hozir murder topamiz. Murder bekinib turibdimi? Mana. Iya, do'stim deyman, ha, bu ham. E, yana vaqt ketadi, bolalar. Yo, otyapti-yu. Okey, vaqt ketmas ekan уже. Hozir o'lsin, ana mana qo'yadi. Endi hozir o'yin boshlangandan bilan ko'rsataman. Bekinib ham turaman. Berkinaman. Xohlaganim endi. Men sizlarni gapinglar bilan yashamayman, obunachilar, deb hazillashaman. Berkinmaymiz. Har doimgidek shunaqa tashqarida qo'rqoq qo'shqamaslik kerak. Okey, zerikdim. Tezroq o'yin boshlansin. Bunday. Okey, zerikdim. Tezroq o'yin boshlansin. Xaritalar tanlanyapti. Men House 2 ni tanlayman, chunki mashhur-da. Mashhur. Eng anaqa mashhur. O'rashi zo'rda. Ay, dod, juda zerikib ketdim. Kiyiming qani? Qizlarni oldida uyatmayapsanmi? Yana qiz bolam. Oh, va nihoyat o'g'il bola. Va Innokentingga qo'yag'im yana tushdi. Lekin Nobrana o'zini Rob deyapti. E, Nob deyapti. Kim Morder? Morderdan qoch. Omadli bachaman. Omadli. Men omadli bo'lma. Yes, sir! Bolalar, biz yutdik. Meni tabriklab tashlaysizlar, men shunaqa kuchga ketdim. Men tabriklab tashlanglar. Qilib like bosib qo'yasizlar. Ay! Shunday qilib obunani ham bosib qo'yasizlar. Komment yozasizlar. Tabriklaysizlar. Voy, og'ir ketdi. Yomon qattiq og'ridi. Okey. Kutamiz. Kimdir kelishini hozir. Mana shu hotel tanlamasa, hammalar to'g'ri bo'ladi. Ye? Ye. Ay, yangi televizor olib beraman, xafa bo'lma. Pul shu. И mana boya o'g'il. Mana boya o'sha bola tushmasin, odam. Birinchi raund. O, mana bizni братишка, hamma taniydigan, o'sha videolarimda qatnashadigan bu Akmaljon kirdilar. Hozir biz Akmaljon bilan tanishib chiqamiz. Dem. Yo! Yo, qo'y buni. Qilich qani? Qilich qanaqa? Qoch. Qochu. Yo, qanaqa qilib men o'ldim, o'ldira olmadi. Ha ha ha. Yo, shar shar. Qoch. Ol ol ol. Okey. Qilichini otdim. Amay. Hozir men sizlar bilan Akmalni salomlashtiraman. Qani o'zi? Mana, братан, nima gap? Hozir брат. Akmal. Video olyapman. Salomlash. Afsus, men bilan yaqinda emas u. Agar uyimizga kelsa, yaqinda bir-birimiz video olamiz. Salomlashdim. Bugun sizlar bilan. Sizlar bilan salomlashmay qo'yibdi. Ama endi yig'lamayman men. Men yig'lamayman. Yig'loq emasman. Bu nima jim turibdi? Yana ishonib shekilli, video tugatganda. Lucky Blockda o'shanda ham video olayotganimda ishonmaganman. Video tugayotganda o'shanda yana ishonmayaptim. Qani, chatga nima deb yozdi? Yo'q, trading, yo'q, bo'lmayapti. Nima bu, qotib turibdi? E, yoshimi? Bunga men nima edi bu? Murder Mystery blok edi. Oy, yes, mayli, baribir blok bo'lsa ham, chunki biz Robuxim yo'q. O'shaning uchun bu Murder Mysteryda 10 ta Robux serverga. O'shaning uchun biz King Mysteryda Robuxga. Assalomu alaykum, do'stlar. Do'stlarni ajratib, videoga like, obuna bo'lishni unutmang. Bu bittada yo'q. To'g'ri aytyapsan. To'g'ri aytyapti-da, do'st. Yana qiz bola. Yes, sir, bola уже. Yes, Akmal omadli nima deyman, o'zi kirishi bilan menga. Mayli, to'g'ri. To'g'ri aytadilar. Aytyapti, lekin u shu gapni bajarishi kerak, bola. Oppa. O, Sherman Akmalga beraman. Akmal qaysi biri? Bilmayman. Okay. Может, qilishibdi. Ma. Uf, men qiz bo'laman. Uf, qotyapti ya bola. Qotayotgan sizlarga ana yoqmaydi-yu. Va, mazza. Murda. Nimaga tashlamadim? Men uni meni murda emas deb. Ha, nima qildi? Tut, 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 tut. Farhod, o'ldirma. Sani isming va kimliging bilinmayapti-da. To'g'rimi, bola? Ismi ham ko'rinmayapti. Odam ham shunaqa emas u, haligi rangli shunaqa odamlar u. Men qaydan bilaman, men buni o'ldirishim ham mumkin. Chunki men uni tanimay qoldim. U menga sakrasa yo meni ham ismim ko'rinmaydi. Hop. Bu? Ye, mana shu o'tirib olasiz. Ye, oyog'ingga. Oyog'ingga qo'ya. Ye, qo'ya. GG, bro, GG. И boya siz men nima qilganmiz? Bam, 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 bam. Okey, Akmalmi? Akmal sher bo'lsam, yo'q. Iki. Bitta bo'lishibdi-yu. Miss Puppy. Pup. Pup bo'lganda yoki pop bo'lganda GG. Hammaga GG. Okey, do'stlar, video shu yerda tugaydi. Akmalga ham xayrlashni. Hammaga xayr. Bugungi video shu yerda yakunlanadi va Akmalga ham xayrlashishni yozib qo'yaman. Akmal xayrlash obunachilar bilan. Uf, o'ynamay tugab olsin, endi keyin video to'xtataman. Hop. Agar hozir u chatni o'qigan bo'lsa, video tugaydi lekin. Kiramiz tradikni. Videoga video kilo xayr. Ana xayr, do'stlar. Ko'rishguncha hammaga, keyingi videolarda ko'rishguncha ko'rishamiz. To'xtanglar, men shunchaki shunday sayom, xayrlashim emas. Har doim qilamayman, lekin ba'zida. Ana ko'rsatyapti. Hammaga xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha, do'stlar. Men mehnatim bekor. Like bosib qo'yinglar. Bu juda ham muhim. Obuna ham bir kishi bossin va xayr. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lamiz.